Mashinami? Moshinga qaraganim yo'q. Yur. Moshin yuvish kerakmi? Yuvib beraymi Polni mashina? yuvamiz, polni. Man faqat O'tkir akamga yuguraman. Men O'tkirman. Ey, He, O'tkir lattasi tilladimmi? O'tkir, qara, klient keldi. O'tkir aka, Nimaga kelding? Siz menga keraksiz. Ishxonamga kelma dedim senga. To'xtang, O'tkir aka, siz menga keraksiz. Men emas, senga pullarim kerak. Yo'q, pulingiz yo'q-ku. Bo'lmasa chiroyim. Nimaga tushunmaysiz? Ket. Yo'qol. Yo'qol dedim. Meni bu chiroyli ko'zlarimga ko'rinma qaytib. Klientga baqiryaptimi? Kim u? Eski qizchasi. Eskisi shu bo'lsa, yangisiga yomon qiziqyapman lekin. O'tkir aka, kechiring mani, men unaqa qilmoqchi emas edim. O'tkir aka, shuni deb mandan kechdingizmi? Ikki uydan ham kechganman men. Ketinglar ikki uydan. Ket, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ikki uydan ham ket dedim. Qurib berdim. Eshityapsizlarmi? Uzr, ming bor kechirasizlar. San jinimsan, nima klientga baqiryapsan? Bular mo'ykan klientlarimiz, men klientlarim. Siz aralashmay turing. O'tkir aka, kechiring, iltimos. Men sizni yaxshi ko'raman, mani tashlab ketmang. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Kimsan san? Comigo sou eu, é gostoso, entendeu?